Salam aleyküm hamagiz, gülər bilən Xoca Əkbər. Bugün matematikə, yəni SAT fənədən o kalkulator qismli matematikə suallarını bir gəlirlikdə görüb çıxamız. Demək, birinci sualdan başlayalım. Avvalo, etibar verəmiz. 25 minut, 24 sual. Demək, birinci sualdan başlasayam bolədi. Birinci sualını görəcəyim olsak. Bizə sistemə verilibdir. Bu sistemədə X, Y, Z, Y qiymətini tapışımız gerek. Birinci orunda qılmış gerek bölüyün. Əlbəttə, 2-yi köpəytirəmiz. Çünki X, Y, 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 Y. Bir xil qilib olishimiz kerak. Demak, hisoblaydigan bo'lsak, 4x - 2y teng 16. X - 2y teng 4. Demak, sistemani qo'shib yuboramiz, chunki y-lardan qutulish uchun -2y bilan y 2y albatta 0 bo'lib ketadi. 5x teng 20 bo'lib qolmoqda. Demak, x imiz 4. Ana endi y ni topishimiz kerak, y ni topish uchun shunchaki 2x dan -8 ni ayirishimiz kerak. 2x bu yerda 2 kere 4 minus 8 bu 0 ni beradi. Demek so'nga qilinish kerak bo'lgan ish x plus y ning qiymati 0 plus 4 teng 4. Demek javobimiz b ekan. İkinci savolga o'tsak ham bo'ladi. İkinci savolda biz soddalashtirishimiz kerak. Qavslarni ochgan holda qavslarni ochadigan bo'lsak 2x kvadrat minus 2x plus 3x kvadrat minus 3x. Demek hisoblaydigan bo'lsak 5x kvadrat minus 5x ekan. Demek cevabımız A. Üçüncü savolda bizga bu şekildeki yani aylana koordinatlar o'qidagi aylana emas koordinatlar o'qidagi to'g'ri chiziq formulasi berilmoqda. Biz bu yerda y va x ni topgan holda hamda slop hamda y intersepti topgan holda biz analiz qilishimiz kerak. Demek birinchi o'rinda biz ko'rishimiz kerak y teng ax plus b formulaga asosan, ya'ni koordinatlar o'qidagi to'g'ri chiziqning formulasi. Biz bu yerda ko'rishimiz mumkin a slope deyiladi, ya'ni x oldidagi koeffitsient, b esa y intercept. Intercept deyiladi, ya'ni x 0 ga teng bo'lgan holatda y ning qiymati y intercept deyiladi. Bu yerda a va b ni topishimiz kerak, keyin analiz qilamiz. Demak, bu yerda sistemadan topadigan bo'lsak 2y 3x minus 4 bo'ladi. Yani bu yerda y ni ifodalaydigan bo'lsak 3 taqsim 2x minus 4 taqsim 2, ya'ni 2 ga bo'lib yubordim. Ana endi esa y deb bo'ladi 1/2x minus 2. Ana endi esa slope va y intersepti negativ yoki pozitivligini topishimiz kerak. Ko'rishimiz mumkin bu yerda a ya'ni 1/2 slope'ni beradi. Bu yerdagi minus 2 esa y-interceptni. Y-intercept. Demak, analiz qiladigan bo'lsak, albatta slope'imiz pozitiv, chunki 1/2 soni 0 dan katta bo'lganligi uchun pozitiv hisoblanadi. Demak, pozitiv slope'larni ko'rib chiqamiz. C va D da ekan. B va A avtomatik chiqib ketadi. Demak, C va D dan ana endi esa minus 2 y-intercept negatif bo'lganligi uchun bu yerda faqat kelin dini o'zi qoladi. Demak, javobimiz deb it has a positive slope and a negative y-intercept. To'rtinchi savolga o'tadigan bo'lsak. To'rtinchi savolda demak, boshini o'qiymiz. The front of a roller coaster car is at the bottom of a hill and is 15 feet above the ground. If the front of the roller coaster car rises at the constant rate of 8 feet per second, which of the following equations gives the height in feet of the front of the roller coaster car as seconds after it starts the hill? Demak, masalan ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda xmina shunday qoyalikka mashina chiqayotgan ekan, bu yer qoyalik deb oladigan bo'lsak, mashinani rasmi bu yerda bu tomonga jism harakatlanmoqda. Demak, sekundiga 8 fitdan yurar ekan. 8 fit per second. Per second. Demak, 8 fit per second. Bu yerda balandlik, yoki balandlikni ko'rishimiz mumkin, bu yerda h. Ana endi esa o'zi ana bu nuqtada turgan bo'lsa, bu yerning masofasi, ya'ni ko'rishimiz mumkin, boshida 15 ekan, chunki 15 metr, 15 feet
masofada yerdan turgan ekan, ya'ni 15 yozishimiz mumkin. Ana endi esa masalani haqiqiy qismiga o'tadigan bo'lsak, biz xashni topishimiz uchun ya'ni boshidagi o'zining balandligi yana 15 feet plus sekundiga 8 dan ko'tariladigan bo'lsak 8s bo'ladi. Demak, javobni ko'rishimiz mumkin, bu yerda a. 5-chi savol yotsa ham bo'ladi. 5-chi savolda the equation above gives the amount C in dollars an electrician charges for a job that takes 8 hours. Demak, bu yerda formula berilyapti. C teng 75h plus 125. Bu yerda yana electrician, ya'ni bu job uni h hours uchun oladigan summasi, ya'ni 75 dollardan ekan. And Mr. Sanchez bilan Mr. Roland each hired this electrician. Mr. Sanchez, Mr. Adam, Mr. Roland degan insonlar bu hire qildi electricianlar. Demak, electrician worked 2 hours longer on Mr. Sanchez's job than on Mr. Roland's job. How much more did the electrician charge Mr. Sanchez than Mr. Roland? Demak, Mr. Roland bilan Mr. Sanchez bu electricianni hire qilib olib kelgan ishlatish uchun hamda Mr. Sanchez'dagi Mr. Sanchez'da bu electrician 2 soat ko'proq ishlagan Mr. Roland'ga qaraganda. Ana endi esa qancha pul ko'p to'laganini so'ramoqda. Buning uchun birinchi o'rinda C1ni topamiz, ya'ni birinchi summani. Aytaylik 75 qash. Demak, Mr. Sanchez job then 2 hours longer on Mr. Sanchez job. Demak, bu yerda Mr. Sanchez'da x ishlagan bo'lsa, Mr. Roland esa x minus 2 bo'ladi. Shunchaki x ni olishimiz kerak. 75x plus 125. Demak, soatni aniq yo'q, nomali shunchaki x qilib belgilab turamiz. Ikkinchi holatda esa 75 x minus 2. Chunki 2 soat kamroq ishlagan. Demak, shunchaki ayirib yuboramiz. Ayirib yuboradigan bo'lsak 125 ishlab ketadi. Demak, 75x minus 75 x minus 2. Buni hisoblaydigan bo'lsak 75x minus 75x plus 150. Demak, javobni ko'rishimiz mumkin, 150 kelib chiqmoqda. Demak, javobimiz C. 6-chi savolga o'tadigan bo'lsak, the circle above has center O. The length of ADC is 5 pi. And x equals 100. What is the length of ABC? Demak, ko'rishimiz mumkin, bu yerda x, ya'ni ichki burchagimiz 100 gradus, hamda ADC ning uzunligi, ya'ni ko'rishimiz mumkin ADC ning uzunligi shunchaki belgilab olamiz. 5 pi ekan. Ya'ni 5 pi. Bizda topish kerak bo'lgan narsa ABC ning uzunligi. Buning uchun proporsiya shaklida topishimiz kerak. Birinchi o'rinda agarda 360 gradus qarshisida, ya'ni aylananing butun uzunligiga yotadigan bo'lsa 2 πr formulaga asosan, 100 gradus qarshisida esa 5 pi yotar ekan. Ya'ni buning uzunligi shu ADC ning uzunligi 5 pi, x ning qiymati esa 100 gradus, shuning uchun proporsiya shakliga olib oldik. Ana endi esa biz bu yerdan nimalarni topsak bo'ladi. Albatta proporsiya qilib yechamiz. Demak, 200 πr equals, ya'ni proporsiya shakliga keltiradigan bo'lsak 360 kerak 5 π. Bu yerdan rni topishimiz mumkin, ya'ni radiusini, radius orqali biz ABC uzunlikni topib olamiz. Demak, πlar qisqaradi. 5 bilan 200 40, 40 bilan 360 9. Demak, r 9 ekan. Radiusini topib oldik, demak 9. Ana endi siz so'nga qilinishi kerak bo'lgan ish ABC ning uzunligi. ABC ning uzunligini topish uchun umumiy aylananing uzunligidan, ya'ni 2πr dan ayiraymiz 5 π ni. Chunki ADC ning uzunligini ayirgan bo'lsak, umumiy aylananing uzunligidan ABC ning qiymati kelib chiqadi. Demak, 18 π minus 5 π. Bu 13 π ni bermoqda. Demak, javobimiz B. 7-chi savolni ko'radigan bo'lsak, bu yerda x ni topishimiz kerak. Demak, x 160x
8 x topadigan bo'lsak 0,05. Juda ham oddiy D javobi. 8-chi savolni ko'radigan bo'lsak, bu yerda asosan ifoda berilyapti. Biz bu yerdan ya'ni a ning qiymatini topishimiz kerak. Demak, soddalashtiramiz. Kx minus 15 equals 3x plus 15 plus 5x minus 5. Demak, soddalashtiramiz yana. Teng bo'ladi 8x plus 10. Ana endi esa so'nggi qilinishi kerak bo'lgan ish 2ax minus 8x equals 25. Bu yerdan e'tibor berishimiz kerak. X ni qaysi tashqariga chiqaramiz. Demak 2a minus 8 qoladi. Bu esa 25 ga teng. Bizdan so'ralayotgan narsa if no value of x, ya'ni x ning hech qaysi qiymati bu equationni satisfy qilmasa, ya'ni qanday qilib aytsa bo'ladi, masalan x hech qancha x qiymati yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz a ning qiymatini topishimiz kerak. Ya'ni qachonki bunday bo'ladi 2a minus x, ya'ni 8 0 ga teng bo'lsa, 2a 8 ga teng, a ni ko'rishimiz mumkin 4. Demak javobimiz 4 ekan. Demak xulosa qilishimiz mumkin, bu ifodaga agarda a ning o'rniga 4 ni qo'yib aytadigan bo'lsa, x ni hech qaysi qiymati bo'lmaydi. Demak 9-chi savolga o'tsak ham bo'ladi. 9-chi savol: A system of three equations is graphed in the x y plane above. How many solutions does the system have? Demak, 3 xil grafik, ya'ni bu yerda giperbola i 2 ta line kesishmoqda. Biz bu yerda haqiqiy solutionni topishimiz kerak. Endi solutionlarni topayotganda uchala grafik kesishgan nuqtani topishimiz kerak. Bu yerdan oladigan bo'lsak, birda faqatgina 2 ta grafik kesishyapti, uchinchisi esa yo'q. Bu yerda faqatgina bir grafik, bu yer ham kirmaydi. Demak, bu yer ham kirmaydi. Buni e'tibor bergan bo'lsam, bu ham kirmaydi. E'tibor beramiz 4 nuqtaga. Faqatgina 2 ta line bilan ikkinchi parabola shaklidagi chiziq o'tmoqda. Bu ham kirmaydi, chunki uchinchi chiziq ham kirish kerak. So'nggi nuqta esa, ya'ni uchala grafik kesishgan nuqta faqatgina bir dona ekan. Demak javobimiz B, faqat 1. And how many solutions does the system have degan javobga 1 deb javob berishimiz mumkin. Demak 10-chi savolga o'tishimiz mumkin. 10-chi savolda the equation above is true for all x where a and b are constants. What is the value of ab? Demak x ni x xohlagan qiymatini olishimiz mumkin. Bu yerda topishimiz kerak bo'lsa, ab ni ko'paytmas. Buning uchun soddalashtirishimiz kerak, qarshini ochgan holda albatta. Demak soddalashtiramiz. Demak chap tomondagi ifodadan ax ni qarshi nechta har bir ifodaga ko'paytirib chiqamiz. Demak 5 a x kub minus ab x square plus 4ax. 3 ni ham ko'paytiramiz shunday holatda 15x kvadrat minus 3bx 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 plus 12. Demak teng bo'lyapti 20x kub minus 9x kvadrat minus 2x plus 12. Demak 12 lar qisqarib ketadi. Yanada soddalashtiradigan bo'lsak 5a x cube minus ab x square plus 15x square plus 4ax minus 3bx equals 20x cube minus 9x kvadrat minus 2x qolyapti. Ana endi esa so'nggi qilinishi kerak bo'lgan ish, biz bu yerda x kvadratlar va x larni qarshisidan tashqariga olib chiqishimiz kerak. Demak yana bir bor soddalashtiramiz. 5a x kub minusdan bu yerdan x kvadratni chiqaradigan bo'lsak ab
minus 15 qolmoqda. İkinci holatda x ni chiqaradigan bo'lsak, 4a minus 3b. Demak bu ham 20x kub minus 9x kvadrat minus 2x bo'lmoqda. Ana endi esa e'tibor beramiz. Chap tomonda ifodalar har bittasida x kub, x kvadrat va x joylashgan. Demak, o'ng tomonda ham x kub, x kvadrat va x joylashgan. Faqatgina oldidagi koeffitsiyentlar farq qiladi. Buning uchun biz koeffitsiyentlarni, ya'ni x kub, x kvadrat, x koeffitsiyentlar sonlari oldidagi koeffitsiyentlarni bir-biriga tenglashimiz kerak. E'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda 5a. Ya'ni 5a koeffitsient x kubni oldida, bu yerda x kubni oldida koeffitsientga teng bo'lish kerak, ya'ni 20 ga. Sistema holatida. Ikkinchi holatda esa ab minus 15, ya'ni x kvadratni oldidagi koeffitsient teng bo'lish kerak 9 ga. Xuddi shu o'ng tomondagi koeffitsientga teng bo'lish kerak. So'nggi holatda esa 4a minus 3b, bu yerda minus 2 ga teng bo'lish kerak. Demak, yechamiz bu yerdan. A 4 kub chiqdi. Demak, AB 24 bo'ladigan bo'lsa, B ni topishimiz mumkin 6. Demak, javobimiz AB, ya'ni 4 kere 6 24 ga teng. Demak, javobimiz C ekan. Demak, javobni ham topib oldik. Taqqoslash yo'li bilan 11-chi savolga o'tsak ham bo'ladi. 11-chi savolda bizga so'rayapti x ning qiymatini. Buning uchun biz proporsiya shakli, ya'ni mahrajni suratga, suratni esa mahrajga ko'paytirgan holatda yechamiz. Demak, bu yerda 2x teng bo'ladi x minus 3 2x. 2x teng bo'lyapti. Yoki ikkinchi holatda yashirishimiz mumkin. Shunchaki 2x lar qisqarib ketadi. Faqatgina shart qo'yamiz. X mahraj 3 ga teng bo'lmasligi kerak. Demek x minus 3 1 ga teng, x esa 4. Demek 4 javob bo'lgan sonlar bu yerda c va b. Demek d ham kirar ekan. Demek a chiqib ketadi. İkinci holatda esa biz 0 berib ko'rishimiz kerak. Agarda 0 beradigan bo'lsak, ya'ni 0 taqsim minus 3 teng bo'ladi 2 kere 0 taqsim 2. Demek bu yerdan kelib chiqyapti 0 0 ga teng. Demek 0 javobimiz ham kiradi. Shuning uchun faqatgina x'imiz 0 va 4 sonlar qatnashgan faqatgina b ekan. Demek javobimiz b. 12 savolni ko'radigan bo'lsak, biz soddalashtirishimiz kerak. X 0 dan katta bo'lsa bo'lgan holatda. Demek bunga 2x plus 1 mahraj beramiz. Yani surat beramiz. Yani 1 plus 5 2x plus 1 bo'lib qoladi. Taqsim 2x plus 1. Yani soddalashtiradigan bo'lsak 10x plus 6 taqsim 2x plus 1. Demak, javobimizni ko'rishimiz mumkin. D. 13-chi savolga o'tsak ham bo'ladi. Demak, 13-chi savolga o'tsak ham bo'ladi. 13-chi savolda ko'rishimiz mumkin parabola shaklidagi grafik berilmoqda. Demak, grafikada ko'rishimiz mumkin, biz topish kerak bo'lgan narsa which of the following defines f. Qaysi biri bu parabola formulasini bildiradi. Boshlashimizdan oldin formulaga e'tibor beramiz, ya'ni y a x minus x 0 ning kvadrati plus y 0. Ya'ni parabola formulasi shu asosiga asoslangan holda yechiladi. Demak, bu yerda ko'rishimiz mumkin ularning nuqtalari, ya'ni eng pastki nuqtasi x y 0. Shuki uchi bir nuqtalar ekan. Bu yerdan x 0 3, y 0 esa 1 ekan. Demak, ko'rishimiz mumkin formulaga qo'ygan asos qo'ygan holda y teng bo'ladi a x minus 3 ning kvadrati plus 1 ekan. Demak, formulaga qaraydigan bo'lsak x minus 3 ning kvadrati plus 1.
x b bilan d chiqib ketadi, chunki x plus 3 ning kvadrati. Ana endi siz so'nginga qilinish kerak bo'lganingiz, bu yerda a ni topish. A ni topishimiz uchun xohlagan bir nuqtani olamiz, ya'ni 2 u 5 nuqtani olgan holda o'rinlariga qo'ygan holda yechish mumkin. Demak, formulamiz y a x minus 3 ning kvadrati plus 1 edi. Demak, bu yerga 2 u 5 nuqtalarida qo'yadigan bo'lsak, 5 teng bo'ladi. A 2 minus 3 ning kvadrati plus 1 4 teng bo'ladi. A yani minus 1 ning kvadrati. A javobimiz 4 chiqmoqda. Demak, javobimiz A ekan. Ana siz 14-chi savolga o'tsa ham bo'ladi. 14-chi savolda bizga ikki xil tengsizlik berilmoqda. Bizda topish kerak bo'lgan narsa u sistemaning qaysi bir grafikda ekanligini. Demak, aytishimiz mumkin, bu yerda x plus 2 ning grafiki mana bu nuqta. Demak, y teng deb vaqtinchalik belgilab turamiz. Bu esa ya'ni 2x plus 3y teng 6 nuqta. Vaqtinchalik teng qilib turamiz. E'tibor beradigan bo'lsak, y katta bir tomonga yozib olamiz. Demak, taxminan buning grafiki mana bunday. Ya'ni y x plus 2 ni keyinchisi esa bunday. Demak, bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, y katta yoki teng x plus 2 ga. Demak, mana bu tomon tushunilmoqda. İkinci holatda esa 2x, ya'ni bu yerda topishimiz kerak bo'lgan narsa y ni topib olamiz. Y ni topadigan bo'lsak, 3y katta yoki teng 6 minus 2x. Y esa 2 minus 2 taqsim 3x. Bu albatta ya'ni pastki o'suvchi emas, aksincha kamayuvchi line bo'lgani uchun uni yozishimiz mumkin. Mana bu holatda. Ya'ni so'nggi holatda mana bu 2x plus 3y 6 dan kichkina bo'ldi. Bu esa y katta 2 ga asosan. Albatta bular qaysi tomonda yotishi, ya'ni o'suvchi yoki kamayuvchiligiga qarab ularni kesishgan nuqtalari mana bu bo'lib chiqmoqda. Demak, ko'rishimiz mumkin, bu nuqtalar faqatgina B javobda bor. Demak, javobimiz B. 15-chi savolga o'tadigan bo'lsak, what is the value set of the of all solution to the equation above? Bu yerda topishimiz kerak bo'lgan narsa albatta x ning qiymati. Biz shunchaki son berib ko'ramiz. Ya'ni faqatgina bizda variantlar bor: x teng minus 1, x teng 2, x teng faqat yana shu. Demak, minus 1 ni berib yechadigan bo'lsak, minus 1 plus 2 teng minus minus 1. Demak, 1 izosti 1 teng 1 ga. 1 1 ga teng. Demak, mana bu minus 1 ni qo'ysak javob chiqdi. İkinci holatda esa, ya'ni c bilan d avtomatik chiqib ketadi. İkinci holatda esa ikkini tekshirishimiz kerak. Demak, 2 plus 2 ildizostida minus 2, 4 ildizostida teng minus 2, 2 teng minus 2. Demak, minus 2, ya'ni 2 x'imiz 2 bo'lganda qiymati noto'g'ri chiqqani uchun uni yozishimiz mumkin. Javob olinmaydi. Demak, faqatgina yozishimiz mumkin b-ni. 16 savol yetadigan bo'lsak, what is the volume in cubic centimeters of a right rectangular prism that has a length of 4 cm and width 9 cm and a height of 10 cm? Cubic centimeters. Right. Demak, prizmani bu yerda tomonlar berilmoqda. Ya'ni prizmani yozadigan bo'lsak, right prism bo'lgani uchun albatta to'g'ri to'rtburchakli prizma. Ya'ni
kub şekliga kelib qoladi. Right, prizma albatta kub bo'lgani uchun, yoshimiz uchun kub shaklida. Kubning formulasi albatta volume a b ko'paytirish c. Bu yerda tomonlari a, b va c. Demak, shuncha tomonlarni ko'paytirgan holatda right rectangular prismni topishimiz mumkin. Volume'ni. Metre ko'paytirib 9 ko'paytirib 10. 360 ni bermoqda. Santimetr küp. Demak, javobimiz 360 santimetr küp. 17-chi savol esa 2x plus 1 ni qiymatini topishimiz kerak. Demak, 2 ni qarshisidan chiqarib olamiz. 2x plus 1 qolmoqda. 4 ga teng 2x plus 1 esa 2 ga teng bo'lmoqda. Demak, javobimiz 2. 18-ci savolda ko'radigan bo'lsak. 18-ci savolda the figure above shows the complete graph of the function in the xy plane. The function g not shown in is defined by gx equals fx plus 6. What is the maximum value of the function g? Demak, bu yerda yuqorida ko'rganimizdek fx ning grafikasi berilmoqda. Gx esa fx plus 6 ga teng. U chizilmagan bu yerda. Biz topish kerak bo'lgan narsa. What is the maximum value of function g? G ni maksimum qiymatini topishimiz kerak. Buning uchun e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu formulaga g x maximum value, ya'ni maksimum qiymat kerish uchun fx ham maksimum bo'lishi kerak. Ya'ni maksimum qiymatga erishish kerak. Shunda gx ham maksimum erishadi. Buning uchun maksimum fx ning maksimum qiymatini ko'radigan bo'lsak, bu yerda 2 bo'lmoqda. Ya'ni 1 dan keyin 2 keladi. Albatta, ana endi gx ning javobi 2 plus 6, ya'ni 8 ekan. Demak, javobimiz 8. 19-chi savolga o'tadigan bo'lsak, 19-chi savolda bizga berilyapti. Triangle PQR has a right angle Q. If sinus R equals 4 over 5, what is the value of tangens P? Demak, bizga to'g'ri burchakli uchburchak berilmoqda. Chizib olamiz. To'g'ri burchak Q, PQR 90 degrees. Sinus R 4/5 ga teng. Sinus R 4/5 and R formula bu yerda. Alfa, ya'ni sinus alfa deb olishimiz mumkin 4/5. Endi bizga tangens P'ni topishimiz kerak. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda sinus R ni topishimiz uchun qarshidagi burchakning qarshidagi tomonni gipotenuzaga nisbati. Ya'ni qarshidagi tomon bu yerda QP over PR. Xuddi shu formula orqali bu ham 4/5 ga teng. Bu yerdan belgilab olishimiz mumkin QP ni 4x, PR ni esa 5x. PR 5x, 4x. Endi QR ni topadigan bo'lsak, ikkinchi katetni gipotenuzaning kvadratidan, ya'ni 25x kvadrat bo'ladi, 5x ning kvadrati ayiraymiz. Birinchisi katetdan kvadratini, ya'ni 16x kvadrat. Bu ham egzasi 9x kvadrat bo'lmoqda. Demak, 3x kelib chiqmoqda. 3x kelib chiqdi. Endi esa so'nggi qilinish kerak bo'lgan ish tangens P ni topish. Tangens P ni topadigan bo'lsak, ya'ni betta burchak qarshidagi katetni yopishgan katetga nisbati, ya'ni 3x/4x. Demak, 3/4. Demak, javob yozishimiz mumkin 3/4 deb. Ana endi esa 20-chi savolga o'tsak ham bo'ladi. Demak, 20-chi savolda ko'rishimiz mumkin to'g'ri chiziq koordinatalar o'qida, ya'ni kamayuvchi fx. Bu yerda fx ning formulasini yozib oladigan bo'lsak, standart formulasi ax plus b. Ana endi masalaga o'tsak ham bo'ladi. The graph of the linear function f is shown in the xy plane above. The graph of the linear function g is perpendicular to the graph of f and passes through points 1 and 3. What is the value of g
0. Demek burada fx çizimi verilibdi. Gx ham çizilmagan, lekin undan perpendikular o'tar ekan. Ya'ni bir uch nuqtalardan perpendikular o'tgan holda. Tasavvur qiladigan bo'lsak, bu yerda gx chiziq mana bu holatda o'tar ekan. Demak, gx ning formulasi perpendikular ikki chiziq bir-biriga perpendikular bo'lsa, ya'ni sloplar teskari, ya'ni mahraj va surati o'zgarib qoladi. Ya'ni 1/a x plus b bo'lib qoladi. Ana endi esa bir uch nuqtalardan o'tadi. Bizga topishimiz kerak gx o'rniga, gx formulamiz 1/a x plus b. Chunki har bir chizig'idan perpendikular ikkinchi chizig'i o'tsa, ularning sloplari 1/klavichalar yoki surat bilan mahraj almashtirilgan holatda. Ana endi esa bu yerdan 1 va 3 nuqtalarini qo'yib yechamiz. 3 ni qo'yadigan bo'lsak, 1/a b plus b 1. Demak 3 teng bo'ladi 1/a plus b. Ana endi esa biz topishimiz kerak bu yerdan b ni yoki a ni. B ni topishimiz uchun fx dan topamiz. Ya'ni fx ning formulasi bu yerda ax plus b edi. Hangi formulasini yozadigan bo'lsak, bu yerda 1 1 nuqtalardan o'tgan va 0 3. Demak, 1 1 va 0 3 nuqtalardan fx ax plus b o'tgan holatda bo'ladi. Ana endi esa formulani topib olamiz. 1 teng a plus b ga, ya'ni 3 ni qo'yib yechadigan bo'lsak, 3 teng b ga. B ni topib oldik. Ana endi esa a ni topadigan bo'lsak, bu yerdan a teng bo'ladi 1 minus 3 minus 2 ga teng. Demak, fx ning formulasi kelib chiqmoqda bizda minus 2x plus 3. Demak, ko'rishimiz mumkin, gx ning formulasi bu yerda minus 1/2x plus qandaydir l deb olaylik. Ana endi esa g ni topib olamiz. G ning nol qiymatini. Ya'ni 1/3 ni birinchi berib yuboramiz. 3 va 1 nuqtalarini minus 1/2 bedirib plus l. Demak, l ni topadigan bo'lsak bu yerdan 3.5 bo'lib qoladi. Ana endi esa formula kelib chiqmoqda gx ga. Haqiqiy formulasi demak 1/2x plus 3.5. G'ni 0 qiymatini topadigan bo'lsak, minus 1/2 0 ga ko'paytirib 0, 3.5. Demak javobimiz 3.5 ekan.